Assalomu alaykum, YouTube kanali obunachilar. Sizlar bilan bugun Qizira jahon bozoriga kelganmiz. Xudo xohlasa, qo'y, qo'zi, semiz qo'chqor, echkilar narxlari bilan qiziqib o'tamiz. Yoqsa bitta layk, подписка bosib chiqalar. Oldindan xato kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz. Telegram kanalimizga o'tib, bemalol qo'y, qo'zilarni sotishingiz, sotib olishingiz mumkin bo'ladi, akalar. Qani, ketdik. Xudo mana yerda juda chiroyli qo'zilar turibdi. Narxini bilamiz hozir. Assalomu alaykum. Nechi puldan bo'ldi, aka, bular? Ko'taraga 3,5 dan bo'lyapti, berilmay turibdi. Bir joyda 3,5 milliondan bo'linyapti, bermayapsiz. Nechi pul bo'lsa beramiz deyapsiz, aka? Saylovlarni ko'tarasiga 3,5 dan balandini 37, 36 dan bo'lsa beramiz. Moshina joylashtirib. Bir joyda qanchadan dedingiz? 36, 37 dan bo'lsa beramiz. 3 million 600, 3 million 700 dan bo'lsa beramiz deyapti mana akamiz. Sentyabr, Qo'zilar. Sentyabr, oktyabr qo'zilar. Erkak, urg'ochi aralash, a? Urg'ochisi kam. Ha, urg'ochisi kam ekan. Urg'ochisi kam. Asosan erkak. Mana akalar. Chiroyli variantdan. Aka, nechi pul bo'ldi? Assalomu alaykum. Yana bolalar 7 8 million bo'lyapti. Buni az boba bu yoq 43 so'rayapti. 4 million 300 o'zini. Ona bola 7 millionga 8 million. Bu 8 mi? Bunisi 7. Bolalari urg'ochimi, erkakmi? Erkak, erkak. Bolalari erkak akalar, mana aka. Ikkalasi ham erkak, katta qolibdi. Bu o'zimi? Yo'q, buning bolasi mana bu. Mana bu yakka o'zi. Ha, bu yakka o'zi. Bu nechi pul yakka o'zi? Buni 3,5 so'rashyapti. 3,5 million so'rashyapti erkak qo'zi qo'chqorimizni mana aka. Savdosini bersin, mayli akalar. Shu ukamiz ushlab o'tirgan ekan. Qaysi birini? Hammasini 6 milliondan. 6 milliondan donasi, ona bola hammasi. Nechinchi tug'ish, aka, bular? Hammasi birinchi bolalari mana. 100 000 xarajati qumqo'ron ketadi. Yerda. Olding, bo'ldi, Savdo toza olasiz. qilyapti. Nechi pulga chiqdi, aka, savdosi? Assalomu alaykum. Qaysi biri? To'lqin aka, pulim qo'ying, aka. Olamiz, to'g'ri kelgan yo'q. Savdosi. To'g'ri keladi. Qolganlarini nechi pul deyapti ekan? 5,5. Bir joyga qilay deyapman, aka, bunisini bu yoq ushlab o'tirdim, bunisini bu yoq ushlab o'tirdim. Savdo qilyapti ekan. Mayli, savdosini bersin. Mana akalar. Semiz, sovliq qo'chqor variantlardan qo'zi ekan. Nechi pul bo'ldi? Assalomu alaykum. Olindi bu ikkalasi. Bu ikkalasi 5 milliondan olindi. Juda yirik ekan a quyruqlari. Qo'zilar. Bunisi-chi? 3 million 700. Bo'g'izmi? Bilmadik. Yo'q, bu sovliq-u. Nargis sovliq. Bo'g'oz menimcha, yo'q. Qisirmi? 3 million qancha dedingiz? 3 million 700. 3 million 700 qisir bo'g'izlarni menimcha 3 million 700 ga berilmaydi. Mayli, savdosini bersin. Nurbek Po'latov. Aka, nechi puldan bo'ldi? Assalomu alaykum. 4 million 200 sotildi. To'rt, a, sotildi hammasi. Yo'q, to'rtta. To'rtta bo'g'iz sotildi. To'rtta bo'g'iz 4 million 200 dan sotildi. Mana akalar, shu qo'radan. Manaki. 4 million 200 dan sotilib to'rttasi. Barakasini bersin. Qaysi biri ketdi, aka? Assalomu alaykum. Hammasimi? Beshtasi. Nechi pulga? 28,5, 28 million 700. 28 million 700 ga 5 ta qo'zili qo'ylar. Nechinchi tug'ishi bular? Birinchi tug'ishi. Birinchi tug'ishi qo'zili qo'ylar 28 million 700 mingga mana qo'zilari. 5 tasi baraka bo'ldi, akalar. Barakasini bersin. Qo'zi qo'chqorlar chiroyli variantda. Aka, nechi pul bo'ldi? Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Qarang, men 42 dan baho qo'yyapman. 42 dan 7, Ha, 47 dan. 7 dan baho qo'yyapman. Bo'ldi 43. Unda past 4 so'rayapti. 4 milliondan 4 million 300 gacha so'ralyapti. Buni qancha odam yolg'on gapirgan keragi yo'q. Shunday aka. To'g'risini aytgan yaxshi. Chiroyli qo'chqor qo'zilar ekan mana akalar. Chiroyli gul variantlari. Olib boqamiz degan akalar uchun Qurbon hayitgacha shirbozlardan barakasini bersin. Aka, nomer aytamizmi? Bo'ldi, barakasini bersin. Aka, nechi pul bo'ldi bu? Ona bola. Aka, 68 so'rayapti. 6 million 800 so'ralyapti. Nechinchi bolasi? Birinchi bolasi. Birinchi bolasi. Onasi ham semizgina ekan. Bolasi urg'ochimi, erkak? Qo'chqor qo'zicha ekan. Savdosini bersin, mayli. Aka, ona bola nechi pul bo'ldi? Assalomu alaykum. Nechi pul bo'ldi, aka, ona bola? Har xil so'rayapti. Nechi pul so'rabsiz? 6,5, 7 million so'rayapti. 6,5-7 so'rashyapti. Nechinchi bolasi ekan? Birinchi bola. Urg'ochimi, erkakmi? Urg'ochi. Urg'ochi birinchi bolasi. Qo'yimiz bo'yi ham kattagina ekan mayli. Barakasini bersin mayli. Qo'zili qo'y variantlardan. Aka, necha yil bo'ldi bu, assalomu alaykum? 8 milliondan baho qo'yilyapti. Savdosichi? 6 milliondan savdo so'ralyapti. Nechinchi bolasi ekan aka bular? Birinchisi, bunisi uchinchisi. Bu uchinchisi, bunisi birinchisi. Bolalar urg'ochimi, erkakmi? Urg'ochi qo'yapti. Ikkalasi ham urg'ochi, mayli. Barakasini bersin. Mana aka. Juda chiroyli qo'zilarimizdan. Nechi puldan bo'ldi aka? Assalomu alaykum. 4 350 dan bo'lyapti. 4 350 dan. Urg'ochi, bu ona bola 8,5 million. Mana ikkalasimi ona bola? Yirik ekan a qo'chqori. Qo'chqormi, urg'ochimi? Urg'ochi. Yakka qo'chqor. Qo'chqor bunisi. Bu ikkalasi nechi puldan dedingiz? 4 350 dan so'rayapti. Bu tusoq qo'y. 350 dan tusoq qo'yamiz mana aka. Mana aka. 4 350 shuni so'rash. Chiroyli qo'chqor qo'zi ekan. Nima kanal bu? Nurbek Po'latov. Ona bola. Bu ikkalasi ona bola. Buchi? Yakka. 4 million so'rayapti. 4 million so'ralyapti yakkani. Sog'liq barakasini bersin. Aka, mana semiz qo'ylar. Semiz qo'chqor qo'zilar. Nechi puldan ekan aka? Assalomu alaykum. 10dan deyapmiz. 10 milliondan deyilyapti. Qo'zi. 7,5dan savdosi. 7,5 milliondan so'ralyapti. Semiz variantdan ekan akalar. Semiz, kilo bosadigan, boqilgan variantlardan mana akalar. Osh bo'lsin. Chiroyli. Aka, qancha yem yegan? Bu yoq biladi uni. Qancha yem yegan? Aka, qancha yem yegan? Qancha vaqt? Qancha vaqt? 6 oy. 6 oy yem yegan mana aka. Savdosini bersin. Qarang. Chiroyli. Semiz variantlardan. Aka, bu kimdan ekan? Sizlardan emasmi? Aka, bular nechi puldan ekan? Egasi. Egasi yo'q deyapti. Shunchaki tashlab ketgan lekin yirik yirik qo'chqorlar ekan. Shishakka choriga chiqqan bitta bo'lmasa. Endi shishak qo'zilari ham bor ekan akalar. Mayli, savdosini bersin. Ular nechi puldan ekan? Bulari. Qo'chqorlar 7 deyapmiz, so'rayapmiz. 7 milliondan deyapti. Aka, so'rashdiyapmi? Ha. Nechidan? 5, 5,5. 5, 5. Aka, qancha vaqt yem yegan? 5 oy. 5 oy yem yegan. Albatta, odamlari yaxshi ekan. Aka. 5, 5,5 dan so'rashibdi mana shular. Savdosini bersin. To'g'ri kelsa aka, bering. Qo'zilarim. Nechi puldan bo'ldi aka bular? Assalomu alaykum. 30 million 10 tasi. 10 tasi 30 million bir joyda. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor qo'zi. Semiz, chiroyli variantlardan ekan mana akalar. Nurbek Po'latov aka. 30 million qilishyapti, 10 tasi bir joyga. Mana. Savdosini bersin. Savdosi bo'lyapti. 58 dan bo'lsin. 58 dan bo'lsin. Ol. Qaysi biri savdo bo'lyapti ekan? Yo'q. Bor baraka, onasi. Beshtasi. Nechi pulga? Tomosha ko'rsatgani kelganimiz yo'q. Bering. Nechi pulga bo'ldi? Yo'q. 57 dan so'rayapti. 57 dan. 5 700 dan. Qisir. Bor baraka, 57 da. Bo'g'oz. Bo'g'oz hammasi. Bor baraka. Yo'q, bo'l tushadi. Akangizmi, ukangizmi, shuni gap. Bor baraka. Baraka bo'ldi mana akalar, baraka. Nechiga ketdi? Ey, siz aka, bu qo'yni bermaymanmi? Bu qo'yni bermayman. 6 qo'y dedim-ku men. 5 To'g'ri kelsa berarsan, birodar. 5 700 dan baraka bo'ldi. Nechiga ketdi? Nechiga ketdi? Qaysi biri? Hammasi. Hammasi bir joyda 4 850 ga baraka bo'ldi. Hammasi qisirmi aka? 5 ta. Hammasi qisir. A? 5 ta aka, 3 ta echki, 5 ta uloq borgan. Hammasi qisirmi? Bo'g'ozmi? 500 ming bergan. Bolasi bor, bitta takachasi bor yonida. Aka, hammasi qisirmi, bo'g'ozmi bular? Aka, bilmayman, bu olganim yo'q aka, mana. 5 ta uloq 5 ming berib yordam berib. 5 ta. Ha, siz yordam beryapsiz. Aka, bular hammasi qisirmi, bo'g'ozmi? Bo'g'ozi ham bor. Bo'g'ozi ham bor. Bir joyda qanchaga baraka bo'ldi? Ko'p ko'p. 48,5? Boring aka, oldingizga boraman aka. Soni nechta ekan? 2, Aka, bu o'zi chirib qo'ysa, Ha? yoningizda bo'lsa aka. 18 tasi. Bo'l, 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 bo'lib qo'ymaydi. 18 tami? Barakasini bersin. Nima qilib? Chiroyli variantlarda. Nechi pul bo'ldi? Assalomu alaykum. Ey, bu yoqqa telegramga chiqarib yuboring. Mana men tavsiya qilay. Akajon, mana bu qo'yni 8 million oldi mana. Balasi. Ona bola. Ona bola. Ha, mayli, qarang. Mayli, qizil, qulog'iga qizil to'g'anoqchi bor. Mana bunisi qizili 8 million bolasi. Mana onasi. 8 million oldi. Bu ham 8 million oldi ikkalasi. Bu ikkalasi 7 million olingan. 6 millionga baraka. Mana buni yana mana 5,5 oldim mana buni. 5,5 million bo'ldi aka. Mana aka. Yana sotiladi. Yana qayerda? Mana qo'zisi, Ko'zini o'zi qo'zisi 4 million so'rayapti. kattagina qo'zi ekan akalar mana. O'zini 4 million mana aka. Biz ham tushay. Mana akamiz tushsin. Kanalga bugun ko'ramizmi? Ko'rasiz aka bugun xudo xohlasa. Qarang, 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 qarang. Qarang, qarang. Barakasini bersin. Aka, olaman deganlarga nomer aytamizmi? 33lik 33lik 729 729 94 94 98. 94 98. Bonusi ham bor. Bonusi ham. Bir odamga bitta qo'zi taylab beriladi. Bitta qo'zi taylab beriladi deyapti. 10 ta. Mana shunday qo'zi tashlab beriladi deyapti akalar. 10 ta olaman degan akamizga. Bonusi ham bor. Bog'lanib bemalol olishingiz mumkin. Oladi bir qo'zi. Savdosini bersin. Mana akalar. Juda chiroyli variantlar. Aka, nechi puldan bo'ldi? Assalomu alaykum bular. 6dan so'rayapti, 4 aka. To'rtalasi 6 dan. Bular qo'zilar, ha? Bular qo'zilar akalar, mana 6 milliondan so'ralyapti deyapti. Aka, nechinchi tug'ish ekan bular? Mana hozir ikkinchi tug'ishi. Aha. Buning birinchi tug'ishi. Buning ikkinchi tug'ishi, mana uchinchi tug'ishi. 3 2 1. 1 2 3 tuqqan qo'ylar. Barakasini bersin. Chiroyli sog'liqlarimizdan ekan. Aka, nechi puldan bo'ldi bular? Assalomu alaykum. Bir joyga 6,5 million qo'yapmiz aka. 6,5 milliondan bir joyga boqib qo'yilyapti. Bular qisirmi, bo'g'oz? Bo'g'oz, kechki bo'g'oz, a? Tuvoq aka, elim sayyor. Quvvat deyapti qo'ylarimiz aka. Mana aka. Savdosi nechi bo'ldi aka? 5,5 million. 5,5 milliondan so'ralyapti. Savdosini bersin. Aka, bu nechi pul bo'ldi? Assalomu alaykum. Choriq va alaykum salom. So'q choriq qo'ylar aka. Bu osma yelin solib turibdi hammasi. Hammasi bo'g'oz, yerim solib turibdi. Nechi puldan bo'ldi aka bu? Aka, bular 5 dan deyapti. 5 milliondan aytilyapti. Kami bor. Kami bor. Savdosi nechi bo'ldi? Savdosi aka 45 gacha bo'ldi. 4,5 milliongacha Hammasi suyakli. savdosi bo'ldi. Yelin solib Suyakli, suyakli qo'ylar ekan mana. Mana tishlari soq. Soq, ikki tish. Mana shu qo'ylarni tumshuq orqali mana, qara. Ne uchun? Barakasini bersin aka. Chiroyli qo'ylardan. Aka, nechi puldan bo'lib qoldi bular? Assalomu alaykum. Nechi puldan bo'ldi aka bular? 6,5 milliondan aytilishi. Hammasi bo'g'oz, a? Hammasi. Hammasi bo'g'oz mana aka, uzoq chori qo'ylar. 6,5. Aka, savdosi nechi bo'ldi? Lukkasiga 5,5 dan so'rayapti. Shuni bilib turibmiz. Bir joyda 5,5 milliondan so'ralyapti. Shunday. Mana akalar, savdosini bersin mayli aka. Hammasi Chiroyli qo'chqor qo'zimiz. Nechi pul bo'ldi bu? Nechi pul bo'ldi? 5,5 million savdosimi? Savdosi 5,5 million bo'libdi akalar. Mana shu qo'chqor qo'zimizni. Bu shakmi, chorimi? Qo'zi. Qo'ziga ham o'xshamayapti, shakka chiqqan menimcha shu yo'q. Ko'ring, ko'ring, ko'ring. Shuni qarang, qanday chiroyli. Barakasini bersin. Aka, nechi pul bo'ldi shu qo'chqorimiz? 8 million bo'ldi savdosi. 8 million savdosi bo'ldi. Aka, chorimi? Chori. Chori qo'chqor. Katta suyakli qo'chqor ekan akalar. 8 million savdosi bo'ldi mana akalar. Orqa tomonlardan, yonbosh taraflardan barakasini bersin akalar. Aytganlar aka. Chiroyli, semiz. Nurbek Po'latov, assalomu alaykum. Nechi puldan bo'ldi akalar? Assalomu alaykum. milliondan bo'lyapti. 5 milliondan sovliq, a? Ha, sovliq. Sovliq semiz. Qisir, a? Qisir sovliqlar 5 milliondan savdosi bo'libdi mana akalar. Suyakli, suyakli ekan. Barakasini bersin. Mana akalar. Chiroyli yirik qo'chqorimizda. Aka, nechi pul bo'ldi? Assalomu alaykum. 8,5 million so'rayapti. Bu shakmi, chorimi, panjimi? Panji qo'chqor unga. Yo, mol tushadi. Panji qo'chqorimiz mana aka. Savdosi bo'pti, barakasini bersin. Aka, bu qo'chqorimiz nechi pul bo'ldi? 8 million so'rayapti aka, 10 deyapti. 10 million deyilyapti, 8 million. Bu ham chori qo'chqorim. Sho'ri yirik qo'chqor aka. Barakasini bersin. Bunisi nechi pul bo'ldi aka? 8. Bu ham 8 bo'ldi savdosi. Yo'q, 7 bo'ldi. Ha, 7 savdosi, 8 aytilishi. 7 million 300 bo'ldi bermadi. 7 million 300 bo'libdi akalar, mana shuni savdosi, suyaklari ham. Nurbek Po'latov, qanaqa ekan buni yoshi? Chorimi bu? Chori. Chori qo'chqor ekan akalar, mana aka. Barakasini bersin. Qo'chqor qo'zimiz aka nechi pul bo'ldi bu? 4.2 bo'lyapti savdo. 4 million 200 savdosi. Berasiz, foydasi yo'q. Qo'chqor qo'zi aka. 4 million 200 bo'ldi. O'zim olib chiqib ketaman, ha. Aka nechi pul so'rayapsiz? Assalomu alaykum. Nechi pul so'rayapsiz? 38 so'rayapman. 3 million 800. Urg'ochimi erkakmi? Urg'och, Urg'ochi to'qli. 3 million so'ralyapti mana. 7,5ga ikkovini jazmaniga so'rab bermam. 8 bo'lsa ol. Barakasini bersin. Yo'q. Aka shu qo'llarınız nechi pul bo'ldi? Assalomu alaykum. 11 million so'rayapti. 11 million so'rayapti, ikkalasi bir joyda. Bular qisira? Bilmayman aka, Alloh biladi. Ha, 11 million so'rayapti ikkalasi. Barakasini bersin. Yolg'on gapirdi akamiz, ketaveribdi, mayli. Insofi vijdoniga havola. Qo'chqorim savdolar. Aka nechi pulga bo'lyapti savdosi? Taroziga 78 mingdan olyapti, men 75 dan so'rayapman. deyapmiz. 75 dan men so'rayapman. So'rayapti. Boqma. Semiz qo'chqorlarimizdan bittasi. Aka bu chorimi, panjimi? Choriga chiqyapti. Choriga chiqyapti ekan mana. Nima bo'lsa peshonamdan ko'raman. 75 akamiz so'rayapti taroziga oyoqlayin. Aka 78 ber olib ket deyapti mana. Savdosini bersin mayli. Nechi pul bo'ldi bu aka? Assalomu alaykum. 3 million 800 deyapti. 3 million 800 savdosimi? Savdosi 3 million 800 deyapti. Qo'chqor a bu? Qo'chqor qo'zimiz. Barakasini. Bular nechi pul bo'ldi aka? Qo'zilarimiz. Assalomu alaykum. Nechi pul bo'ldi aka qo'zilarimiz? 3 million 200 deyapti. 3 million 200 aytilishimi? Savdosi nechi bo'ldi? 29. 2 million 950 dan savdo bo'ldi, bermadingiz. 2 million 950 dan mana shu qo'zilarimiz savdo bo'libdi akalar mana aka. Qizil jahon bozorida. Barakasini bersin. Mana akalar. Chiroyli qo'chqor qo'zi, urg'ochi qo'zilar. Narxini bilamiz. Qaysi uchalasi aka? Assalomu alaykum. Mana bu chog' aka 3,5 dan 3,5dan bo'lyapti, 10,5 bo'lyapti. Olaman desa adres, telefon nomer polni shu insonniki. 3,5 Sherobod. 1,5 million Sherobod qo'ylari. Bular nechi puldan? Bular 3 million 200, 3 million 300 dan bo'pti mana. Barakasini bersin. Mana ketdi. Ketdi mana, bay ketdi. Barakasini bersin. Izi bormi aka? Bor. Nomer aytamizmi? Yozing 94 94lik 465 465 65 65 60. 60 bemalol bog'lanib savdolashib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Barakasini bersin. Mana akalar, kichkina qo'zilar. Aka nechi puldan bo'ldi? Assalomu alaykum. Ular. 18 dan deyapman aka, bu qo'chqor qo'zi ekanini 23 dan deyapman. 2 million 200 dan. 19 dan so'radi, bermadim. Ular 14 dan shu bir joyda so'rayapti aka. 1 million 400 dan bir joyda so'rayapti. Bermadingiz. Barakasini bersin aka. Chiroyli qo'zilar. Aka nechi puldan bo'ldi bular? Assalomu alaykum. 4 milliondan aytilishi. 32 dan bitta so'radi. 3 million 200 dan bir joyda so'raldi. Bir joyda so'raldi. 5 tasini 3 million 300 dan 5 tasi so'ralyapti akalar mana aka. Cho'ponni ham ko'rsadan olib qo'ying. Mana aka. Akalarimiz o'zlariniki ekan, mayli. Bitta layk bosib qo'yamiz. Chiroyli qo'zilar ekan, olib boqamiz degan akalarga mana aka. Barakasini bersin mayli akalar. Mana akalar, shu uloqchamiz. Aka nechi pul bo'ldi? Assalomu alaykum. 900 so'rayapti. 900 ming so'rayapti. Erkakmi urg'ochimi? Takacha 950 ber deyapti. 950 ber deyapti, takacha ekan akalar. Savdosini bersin. Aka bu nechi pul bo'ldi? Nechi pul bo'ldi aka bu? Shu ushlab turganingiz? Nechi? 22. 22 savdosi. Savdosi 2 bo'ldi aka. 2 million savdo. Bolasi urg'ochimi erkakmi? Nechinchi bolasi? 5 bolasi mana urg'ochi akalar. Aka nechi pul qilyapsiz? Shuni. 500 bo'lgan savdosi. 500 ming savdo. Erkakmi urg'ochimi? Urg'ochi. Bu nechi pul aka? Bu Olindimi 700? 700 mingga olindi. 700 mingga olinibdi akalar mana shu. Erkakmi urg'ochimi? Erkak takacha. Nurbek Po'latov aka. Minaki, ona bola varianti. Aka, nechi pul bo'ldi bu? Assalomu alaykum. 2 million 400. Bolasi urg'ochimi erkak? Bolasi takacha ekan. 2 million 400. Ona nechinchi bolasi aka? Ikkinchi bolasi. Barakasini bersin. Aka, bu nechi pul bo'ldi? Assalomu alaykum. 3 million aytilyapti. 3 million aytilyapti ekan mana aka. Bolasi urg'ochimi erkak? Savdosi nechi bo'ldi? Savdosi 23,5 so'rayapti, berganmi? 2 million 350 ming so'm so'radi. Nechinchi bolasi aka? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. Savdosini bersin. Chiroyli variantlardan. Aka, nechi puldan bo'ldi bular? Assalomu alaykum. Aka, arxin. Ekani 14dan sotdik ikkovini. 14dan. 2,5 million bir joyda sotildimi? 14dan 1 million 400dan. Ha, 1 million 400 dan. 1 million 400 dan mana shular sotilibdi, mana ikkalasi. Bu erkakmi, urg'ochimi? Urg'ochi, bunisi bo'z, bunisi. Bunisi bo'z, bunisi qisa. 1 million 400 dan baraka bo'ldi. 1 million 400 dan baraka bo'ldi. Qolganlari nechi puldan ekan, ey? Har xil nechi puldan nechi pulgacha, pastidan balandigacha? 1 million 900 dan 2 milliongacha bor deyapti akalar mana. Barakasini bersin. Echki, sarka, uloq aralash. Bu uloqlar nechi pul ekan aka? Bular ko'tara savdo qilyapti. Nechi pulga? 920 mingdan. Erkak urg'och aralash, a? Aralash. 920 mingdan past balandni ko'tara bir joyga quyuq suyug'iga savdo bo'lyapti. Katta kattalari ham bor ekan mana akalar. Barakasini bersin. Shu uloqchamiz nechi pul? Bu assalomu alaykum. 900 ming so'm. Savdosi nechi bo'ldi? 800. Savdosi 800. Erkakmi, urg'ochimi? Erkak. Erkak takamiz mana. Barakasi. Aka, bular oldi. Nechi pul bo'ldi? Yo'q, mol tushadi. Buni 3,5 deyapman. Aha. 3 million so'radi, ertalab bermadim, lekin hozir 3 millionga beraman. Sarka uloq. Ikkalasi ham sarka uloq. 1,5 milliondan berib berasiz sarka uloqlar. Barakasini bersin. Aka, nechi pul bo'ldi bu? Assalomu alaykum. Buni savdosi 2 million 350 bo'lyapti. 2 million 350. Zoti qanday buni? Bu rossiyskiy. Rossiyskiy mana aka. Bo'g'ozmi, qisirmi? Sir, yem yegan. Qisir yem yegan semiz variantda. Barakasini bersin. Mana juda chiroyli uloqlardan. Nechi pul bo'ldi? Assalomu alaykum. Arzon bo'ldi. 9dan bo'lqomi, 800dan so'rabdi, 700dan so'rabdi. 700 dan so'ralyapti ekan mana 700 800 dan so'ralyapti ekan akalar mana shu uloqlar mana aka. 900 dan baho qo'yilyapti ekan. Mayli, barakasini bersin. Aka, bular nechi pul bo'ldi bu? Assalomu alaykum. Qaysi? Taka. 3 million 100 so'radi aka. Bu nima taka bu? Choriga chiqqan. Bu choriga chiqqan ha. Choriga chiqqan taka. Choriga chiqqan. Bular nechi pul? 1,5 milliondan. Savdosi nechi bo'ldi? 1 million 200 savdosi bo'libdi mana akalar. Barakasini bersin. Bu nechi puldan bo'ldi bular? Ha? 1,5 urg'ochimi, erkakmi? Ikkalasi ham urg'och. 1,5, mana u 2. 1,5, bunisi 2. Bu bo'g'ozmi? Ha, so'yadiganmi? Savdosi nechi bo'ldi? Savdosi 18 9 har xil bo'ladi. 1 million 800, 1 million 900 har xil, barakasini bersin. Mana yerda savdo qilyapti akalarimiz. Aka, nechi pul so'rayapsiz? Assalomu alaykum. 1 million 400 shuni. Urg'ochimi, erkakmi? Erkak, taka, Taka. Bunisichi bobo? Bunisini ham 16, 16,5, So'rayapti. 17. 1 million 600, 1 million 700 har xil so'rashibdi akalar. Mayli, barakasini. Mana bu takani akamiz. Nechi so'rayapman dedingiz aka? 15. 1,5 million so'rayapti. Barakasini bersin. Mana akalar, katta yirik takamiz. Nechi pul bo'ldi yanga bu? Takami bu? Qanday, chorimi, panjimi? Chori. Chori taka 3 million qancha? 4 deyapti. 4 million deyapti. Savdosi nechi bo'ldi? 3 million so'rayapti. 3 million so'rayapti mana akamiz. Akamiz. Savdosini bersin. Mana yana takamiz. Aka, bu nechi pul bo'ldi? Assalomu alaykum. 3 million bo'lyapti. Takami? Nima taka bu aka? Chori, panji? Chori taka. 3 million? 3 million savdosi bo'ldi, 3,5 deb. 3,5 deyilyapti. 3 million savdosi bo'ldi mana akalar. Barakasini bersin. Chiroyli variantlardan ekan. Mana. Aka, nechi puldan bo'ldi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bularimiz 2 milliondan boshlab 2 million 8 gacha. 2 milliondan? Millionliklari ham bor, 1 million 200liklari ham bor ichida. Ha, echki, uloq Ha, shunaqa. hammasi aralash. Bularlari 2,5 dan 2 million 8 gacha, o'zlari 1,5 milliongacha. 1,5 milliondan 2 million 800 gacha bor. Ha, Mana akalar. Yakka echki, uloq, uloqli echki mana aka hammasi. Barakasini bersin. Bular nechi puldan ekan aka? Ular sarkami? Takami? 3 dan deyilyapti, kami bor. Aka, savdosi bo'ldimi? Nechi pul hali bo'lmabdi? Savdosi endi mana takalar deyapti, 3 dan deyilyapti. Savdosi endi mayli, barakasini bersin. Akalar, sizlar bilan Qiziljohon bozorida qo'y, qo'zi, echki, uloq narxlari bilan tanishdik. Yoqqan bo'lsa, bitta layk va подписка bosish esdan chiqmasin. Barakasini bersin.